kimdeki mana shunda pasporti bo'lib O'zbekiston Respublikasi fuqarosi bo'lsa, istima o'lchanadi. Albatta hamma maskada bo'ladi. Bahorada bepul antisanitizerdan foydalana olamiz. Keyingi etap. Demak, ushbu byulletenda 5 xil, rahmat. Nomzodni familiya, ismlari ko'rsatilgan. Kechirasiz, hammaga qarshi ovoz bersam bo'ladimi? Hurmatli Amerika Qo'shma Shtatlarida istiqomat qilayotgan o'zbekistonlik vatandoshlarimiz. Demak, 16-oktabrda ko'rishganda, ko'rishguncha. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasini 117 moddasiga ko'ra kimdaki mana shunda pasporti bo'lib O'zbekiston Respublikasi fuqarosi bo'lsa, demak 24 oktyabr 2021 yilda prezident saylovlarida bemalol qatnashishi mumkin va o'z nomzodiga ovoz berishi mumkin. Amerika Qo'shma Shtatlarida mana shunday muddat sal oldinga surilgan va bizni fuqarolarimiz Amerikada bemalol 16 oktyabr kuni ertalab soat 8'dan kechqurun soat 8'gacha shu yerda 16 Avenue O, ya'ni West 10 va West 11 ning o'rtasida Brooklynda, Nyu-Yorkda mahalla USA ga kelib ovoz berishi mumkin. Xo'sh, bu jarayon qanday o'tishini biz O'zbekiston Respublikasi Nyu-Yorkdagi bosh konsul xodimi, qolaversa konsulimiz Qahramon Doliyevdan bilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Demak, ushbu jarayon mana ertalab soat 8'dan 8'gacha davom etiladi. To'g'rimi? Kechqurun 8'gacha. Albatta. 16 oktyabr kuni. Qanday bu jarayon o'tadi? Tushliksiz bo'ladi. Birinchidan, ertalab soat 8'dan boshlab kechki payt 8'gacha bemalol o'z konstitutsion huquqlaringizdan foydalangan holda muddatidan oldin ovoz berish uchun mashhur manzilga, otabek ketgan manzilga kelishingiz mumkin bo'ladi. O'zingizlar bilan shaxs bilan tasdiqlangan hujjat olish yetidan chiqmasin. Hozir qadam ba qadam ko'rsatib beramiz. Qanaqa tartibda bu jarayonni amalga oshirish mumkinligini. Marhamat. Demak, pandemiya haligacha tugagani yo'q. Demak, qoidalarga ko'ra, boshida demak, bu yerda istima o'lchanadi. Albatta hamma maskada bo'ladi. Kigen demek anti sanitizerlar ishlatiladi. Bahorada bepul anti sanitizerdan foydalana olamiz. Agarda kimdir maska taqish esidan chiqqan bo'lsa, mazkur joydan maska tarqatiladi. Keyingi etap. Marhamat. Pasportingizni ko'rsatasiz xodimga. Sizning shaxsingizni tasdiqlashadi. Tasdiqlangandan keyin imzo qo'yib, sizga taqdim etiladigan shaxsiy byulleten topshiriladi. Demak, ushbu byulletenda 5 xil, rahmat. Nomzodni familiya, ismlari ko'rsatilgan. Demak, ruchka u yoqda ham bo'ladi. Bu yoqqa imzo qo'yiladi. Ushkani olaman. Bu ruchkani ham olsam bo'ladi. Demak, pasportim hamda byulletenni olaman. Bu yerda bir nuqtaga e'tibor etish kerak. Har bir nomzodning to'g'risida o'zini joyi bor, belgilash kerak bo'lgan har xil belgilar qo'yishingiz mumkin. X yoki masalan to'g'ri degan belgi yoki plus belgisini qo'yishingiz mumkin. Faqat o'zingiz tanlagan nomzodning to'g'risiga belgi qo'yishingiz mumkin. Qolganlarga minus qo'yish, o'chirib qo'yish, boshqa narsalar blankin buzilishiga olib keladi. Marhamat. Bu yerdan olganimizdan keyin nomzodlarni avtobiografiyasi bilan, tarjimai holi bilan, ularni dasturlari bilan tanishib chiqishimiz mumkin bo'ladi. Ularni 3 ta tilda taqdim etiladi. Ular bilan tanishib bo'lgandan keyin yashirin ovoz berish kabinasiga o'tiladi. Yashirin ovoz berish kabinasida o'zingizga maqbul bo'lgan nomzodga ovoz berganingizdan keyin kechirasiz. Hammaga qarshi ovoz bersam bo'ladimi? Bunaqa bandi yo'q. Agar shunaqa xohlasangiz, bu sizning ixtiyoringiz. Shundan keyin byulletenni 2-ga buklanadi. Buklab, diplom shakliga keltirib, pasportni cho'ntagimga solaman. Ruchkani joyida qoldiriladi. Va eng asosiy etapi, ovoz berish qutisiga joylashni va shu yerda xohlasangiz rasmga tushishni unutmang. Jiddiy bir trenddagi rasm bo'ladi o'sha kuni. Sizning ovozingiz
ichida joy oldi va ovozingiz ko'p narsani hal qilishini albatta unutmang. Albatta, har birimiz o'z siyosiy huquqlarimizdan foydalanishimiz bu albatta ixtiyoriy narsa, lekin men o'ylaymanki, dunyoni qaysi davlatida bo'lishingizdan qat'i nazar, hozirda shunisam har bir konsulxonada, O'zbekistonning har bir konsulxonasida va elchixonasida mana shunda, demak, ovoz berish uchastkalari tashkil qilingan va bemalol biz kelib qaysi davlatda yashashimizdan qat'i nazar o'z siyosiy huquqlarimizdan foydalanishimiz mumkin, to'g'rimi? Albatta, hozir ko'rgan lavhangizda faqatgina Nyu-Yorkda yashaydigan fuqarolarimizga muddatidan avval ovoz berish uchun sharoit yaratilganligi bilan tanishdingiz. Bundan tashqari AQShning boshqa shtatlarida fuqarolarimiz jips yashaydigan shaharlarda ham xuddi shunday sharoitlar yaratilgan. Bu San Francisco shahrida, Chicago shahrida, Pittsburgh shahrida, Philadelphia shahrida va bir nechta boshqa shaharlarda shu narsani ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Tushundingmi? Demak, hurmatli Amerika Qo'shma Shtatlarida istiqomat qilayotgan o'zbekistonlik vatandoshlarimiz, iltimos, 16 oktyabr kuni ertalab soat 8 dan kechqurun soat 8 gacha vaqtingiz bo'lgan paytida shu yerga keling va o'z siyosiy huquqlaringizdan foydalangan holda ovoz bering. Kelishdikmi? Demak, 16 oktyabrda ko'rishganda, ko'rishguncha.